Yordam. Adam. Adam. Ey Xudoyim. 911-ga telefon qilinglar. Men doktorman. Ana bir ko'rachi. Qani. Tomoq tomori kesilibdi. Bu bukimda toza mato bormi? Bormi? Mening sumkamda tozasi bor. Juda yaxshi. Siz uni o'ldiryapsiz. Uni hayotini saqlab qolyapman. U qon yo'qotyapti. Yo'q, noto'g'ri ish qilyapsiz. Anatomiya fanidagi tomoq tomirlari qayerdan o'tishini yaxshi bilsam kerak. Agar u katta kishi bo'lganda bu to'g'ri bo'lgan bo'lardi. U katta emas. U o'spirin. Ya'ni, siz uni hiqildog'ini bosib turibsiz va u nafas olmayapti. Sal teparog'ini bossingiz kerak. Mana. Ozgina ekan. Tuzalib ketadi. Bolaning chap qo'lidagi venalari tez o'ryapti. Bu yomonmi? Men ko'rmayapman. Ko'krakiga bosish kerak. Yo'q, uni ko'krakiga qarang, nafas olyapti. Yo'q, u bir maromda nafas olmayapti. Chap o'pka shikastlangan. Shunday. Kimdadir kichkina uchli o'tkir pichoq bormi? Yo'qmi? Sun'iy nafas berishingiz kerak. Aks holda u nafas olishdan to'xtaydi. Bu yerga o'tish mumkin emas. Menga pichoq kerak. Odamlar unutib qoldirgan pichoqlarni qayerda saqlaysizlar? Pichoq? Yaxshi, boshqa narsa kerak emasmi? Yerda yordamga muhtoj bola bor. Bu juda ham zarur. Ana bunisi. Tepada turgani o'tkir ko'rinyapti. O'shani bera olasizmi? Senga pichoq bera olmayman. Hozir vaqtimiz kam. Qurol, to'xtatinglar. Qoch, yo'lni bo'shat. Voy ahmoq. Sal qolsa seni otib qo'yardik. Yo'q, u meni o'g'limni hayotdan saqlab qolyapti. Kechirasiz. O'tib ketay. Qovurg'aning kesilgan joyi kichrayib boryapti. Yaxshi-ku, lekin idish nega kerak? Zarar qoplangunicha havoni o'tkazishga va to'plashga yordam beradi. Naych orqali havo chiqadi. Shishadagi suv kelayotgan havoni to'xtatadi. Qo'l bola bir yo'lli klapan. Nafas olyapti. Uni hayotini saqlab qolding. U hayotini saqlab qoldi.
Nima kerak, soat 1 bo'lsa. Men test o'tkazdim. Natija tushunarsiz chiqdi. Menimcha Martinning ichaklari qiyshayib o'ralib qolgan. Sen buni tushunarsiz deganding. Bu irsiy kasallik, belgilar stressga juda o'xshash. Ertaga bizga qo'ng'iroq qil. Unda uning ertalabgacha omon qolishi dargumon. Boshliqing bu yerdaligini biladimi? Yo'q, bu yerdaligini bilsa xafa bo'lardi. Men qandaydir jinnini deb yarim kechasi qizimni uyg'otmayman. Ertalab bizga qo'ng'iroq qilishing ham shart emas, chunki o'zim boshliqingga qo'ng'iroq qilaman. Buni kinoya qilib aytdingizmi? Hammacha uni ketkazib yubora qolmading. O'zi haqsiz, men g'alatiman. G'alatiligim shundaki, men oxirigacha kurashaman. Ya'ni boshqalar haqida qayg'uraman. Shunday ekan, Martin yaxshi ekanini bilmagunimcha eshigingizni taqlatib turaveraman. Martin. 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 Martin, qani uyg'ona qol. Qizim. Martin. Qayt qilibdi. Uyg'ota olmayapman. Men 911 ga telefon qilaman. Yo'q, vaqtimiz kam. Mashinangiz bormi? Ha. Sean, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Hoy, telefon qilibsan. Nima bo'ldi? Hoy, menga qara, menga qara. Bor gapni aytmasang ham mayli, bittasini ayt, bittasini. Ukam. Bardam bo'l, Sean, bardam bo'l. Tana a'zolarini oziqlantirish uchun pulsi juda zaif. Nima? Bu nima degani? Sherry, iltimos tezlashing. Bemor uni yashar qiz. Unda yurak sekin urishi va qon kamligi mavjud. Unga kislorod va IV adrenalin zarur. Oching. Pulsi yaxshilandi. Ultratovush berish kerak. Mana. Kichkina ichak asosiy qon tomirlari yonida buralib qolgan. Martinni darhol operatsiya qilish kerak. Buni doktor Menendez hal qiladi. Yo'q, doktor Menendez hozir operatsiyada. Martinning ba'zi ichaklari nobud bo'lyapti. Yo'q, bu qarorni o'zingizcha qabul qila olmaysiz. Doktor Menendez o'ylab ish qilardi. Balki o'ylab ish qilar. Yarim tundan o'tdik, demak ertangi kun keldi va siz meni boshlig'im emassiz. Siz operatsiya xonasini tayyorlovchimisiz? Ha, men doktor Myorfiman. Operatsiya xonasini jarrohlik uchun tayyorlang. O'nlik pichoq. Bu yog'ini o'zim bajaraman. Yaxshi tashxis. Jarrohlikni men davom ettiraman. Stefani yaxshimi? Ha, Jerry yaxshi taklif qildirdi. U tuzalib ketadi. Yorug'lik, yorug'lik. Yordam bersam qarshi emasmisiz? Bu qiyin ish emas. Buni o'zim qila olsam kerak. Uyinga bora qol. Dam ol. Qolaversin. Doktor Andrew. Ishonamanki, doktor Myorfin ish qolishdagi fikrlarini u bahsda o'tib ketdi. Sean shu yerda qoladi va biz unga boshqalar kabi munosabatda bo'lamiz. Janob, bu meni jamoam. Bu esa meni bo'limim. Doktor Myorfin, uddalading. Tabriklayman. To'qima sog'lom ko'rinyapti.
Nima qilyapsan? Mani qidiryapsan? U nima qilyapti? Bilmasam. Shon, nimani tekshirmoqchi bo'lyapsan? O'simtalarmi? Ular sog'lom. Seningcha biz o'simtani ko'rmay qolganmizmi? Bu yerda hech narsa yo'q-ku. Bilaman. Unda muammo yo'q. Yaxshi, unda jigarimdan sovuq yedirishga solib ketsak bo'ladi. Siz mo'sha shifokorlar? Jon. Jon, ketishimiz kerak. Uyinga keldik. Dadang voying ukang bilan bo'lib og'ir kun o'tkazishdi. Qani kel, shaqol. Yo'q. Yo'q. U menga va'da bergandi. U menga va'da bergandi. U menga va'da bergandi. Va'da bergandi. Va'da bergandi. Yo'q, unda emas. Uniga nima bo'lgan? Unda autizm bor, ofitser. Bu nima degani? U shifoxonada qolishi kerakmi? U qolishi mumkin bo'lgan oxirgi joy shu yer. Shon. Nima qilyapsan? Mayli, bu savol emas. Shunchaki nima qilayotganingga tushunmayapman, Shon. Ha, uni his qildim. Bu qattiq narsa, ya'ni nima deganingga tushunmadim. Bu yerda qotib qolgan qon bo'lishi kerak edi. Analiz qotgan qon yo'q deb ko'rsatgandi. Chunki analiz jigarni ko'chirib olishdan oldin qilingan. Yorug'lik tufayli jigar yaxshi ko'rinmay qolgan. U nobud bo'lyapti. Jigarni saqlab qolish uchun barcha qonni sovuq joydan boshqa joyga olib o'tish kerak, lekin u yerda baribir qotgan qon qolib ketadi. Bonaventuraga qancha deb boramiz? Yarim soatda qotdi. Olmaymiz. Darhol qotgan qonni olib tashlash va o'tga tog'ayni tozalash kerak. Mashinadan tushishimiz kerak. Shu yerdami? Ha, buni shu yerda o'zida bajaramiz. Yorug'lik o'ng tomonda ekan. Demak, chap tog'ayi o'rtasidagi qon tomonlardan boshlasak bo'ladi. Ozgina kessak, qoringa yotuvchi naychaga yo'l ochishimiz mumkin bo'ladi. Qotgan qon joyini aytsang, uni olib tashlayman. Benagekni siqishim uchun menga naycha kerak. Ammo meni kurishkamda naycha bor. Uyskansin yechimi hujayra qatlamlarini mutadillashtiradi. Organning vazifasini saqlab qoldik. Mashinamda chaqaloq olib yurganimda shunisi yaxshiroq ekan.